juda to'g'ri va o'rinli savol. Bundan oldingi ko'rsatuvlarimizdan keyin xuddi shunaqa ko'plab savollar tug'ilgan edi. Soch to'kilishi narkozdan keyin va narkozdan oldin yoki ruhiyatni pasayishi hech qachon narkozda aniqlanmagan. Hali bir hech qatta xat hujjati yoki kitoblarda yoki qanaqadir ensiklopediyalarda aniq bir fakt yozilmagan. Shuning uchun hozirgi zamonaviy narkozda bunday soch to'kilishlar, ruhiyatning pasayishi yo'q. Ya'ni bu bo'lishi mumkin, o'zini kasalligiga aloqador bo'lishi mumkin, lekin narkozdan emas. Birinchi bilib olish kerak, narkoz faqatgina og'riq qoldirish maqsadida, ya'ni xirurg ishlayotgan jarayonini osonlashtirish va og'riq qoldirish maqsadida qilinadigan narsa. Narkozni bu kasalligiga, ya'ni jarrohlik amaliyoti kechayotgan jarayoniga qarab belgilanadi. Obshiy narkoz bor, ya'ni umumiy og'riqsizlantirish. Regionarniy anesteziya chiqqan, ya'ni mahalliy shu joyini o'ziga, ya'ni nerv tolalarini vaqtinchalik bloklash maqsadida qilib turib, shu jarayonni bajarish. Lekin bu boshqa hamroh kasalliklarni inobatga olgan maqsadda hozir mali invazivni usullaridan ham ko'p foydalaniladi. Ya'ni bu jarrohlik birinchidan jarrohlik amaliyoti vaqtida yaxshi o'tsa, ikkinchisi operatsiyadan so'ng, ya'ni jarrohlik amaliyotidan so'ng patsientni og'riq hissiyotini qisman bo'lsa ham kamaytirganligi sababli. Keyin mahalliy turlari bor, lekin bu mahalliy turida patsient o'zini ba'zir noxush his qilishi mumkin. Ya'ni o'sha joyi o'zida og'riq bo'lmasligi mumkin. Lekin patsientimizda bezovtalik kuzatilishi mumkin. Ya'ni bu o'z-o'zidan arteriyaning qon bosimini oshib ketishi, pulsini oshib ketishi, obshiy qilib aytganda bezovtalikni yuzaga keltiradi. Shuning uchun hozirgi kunda sachetinli narkoz, ya'ni ham umumiy og'riqsizlantirish, ham regionarniy anesteziya birgalikda olib borilmoqda. Bor. Narkozga protipokazaniyalar bor, ya'ni yurak qon tomir sistemasini og'ir, ya'ni patologik kasalliklarda, ya'ni yurak yetishmovchiligining oxirgi bosqichlarida, buyrak yetishmovchiligining og'ir bosqichlarida qilib bo'lmaydi. Ya'ni hozirgi kunda keng tarqalgan virusli pnevmoniyalarda qilib bo'lmaydi va nerv asab sistemalarida, ya'ni insultni boshlang'ich davrlarida, ya'ni ostriy fazalarida narkoz mutlaqo qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Xo'p, endi bu literaturalarda, ya'ni kitoblarda qo'llanmalarda etilgan, amaliyotda kuzatilgan, shu amaliyot kuzatilgani uchun kitoblarda yozgan. Lekin anesteziolog bu o'sha narkozni 4 ta bosqichi bo'lsa, shu har bitta bosqichida o'zini qilinadigan narkozning dorilari bor. O'sha dorilari bilan olib boriladi. Lekin bizda Aquamedline'da yangi texnologiya bor, ya'ni BIS monitoring. Bu apparatda narkozni chuqurligini bilib beradi. Ya'ni patient qanaqa chuqurlik darajasida uxlayapti. O'zini darajasi bor, o'sha darajasidan kamaysa, значит, patient uyg'onish arafasida o'shanda zudlik bilan o'sha narkoz dori vositalarini o'shanga qarab korreksiya qilinadi. Bu degani BIS monitoringda ishlanayotganda, mana Aquamedline'da BIS monitoringda ishlanadi, hali biror marta bunaqa narsa kuzatilgani yo'q, ya'ni patientlarni uyg'onib ketishi. Bu hozir juda ommaga chiqqan savol. Sababi patientlarda o'zi narkozdan keyin ozgina ko'ngil aynashi, hissi uyg'onishi mumkin, lekin 100% etilmaydi, qusadi deb. Keyin narkoz paytida, ya'ni sun'iy nafas apparatidan foydalangan paytida qisman ba'zir oshqozonga ketishi mumkin havo. Va o'sha paytida patientda och bo'lsa qorin, ya'ni oshqozon bo'sh bo'lsa, bu anesteziologik protseduraga xalaqit bermaydi. Ya'ni so'lagi ajratilmasa, endi to'g'ri, bu narsaga so'le, ya'ni oshqozon sekretsiyasini kamaytiradigan operatsiyadan oldingi muolajalarimiz bor. Ular podgotovka qilib, hammasi qadamma-qadam olib boriladi. Lekin ba'zir patientdan kamida 6 soat och qolish tavsiya etiladi. Bu nimaga? Operatsiyadan keyin va operatsiya vaqtida birinchidan xirurgga
qulaylik tug'diradi. Ikkinchidan, operatsiyadan keyin patsientni o'ziga qulaylik tug'diriladi. Ya'ni ko'ngil aynash hissiyotlari kamayadi, o'qchish, kikirish, shunday narsalar bo'lmaydi. Lekin bundan tashqari yana patsientga tozalovchi klizmalar qilinadi operatsiyadan oldin. Ya'ni bu o'sha operatsiya vaqtida, operatsiyadan keyingi ham patsientni o'ziga, birinchidan har doim patsientni o'ziga yengillik tug'diriladi va ikkinchidan xirurgga. X-ray paytida, ya'ni nazogastralni zond bor, nazogastralni zond qo'yib, oshqozon bo'shatilib, keyin narkozga etapiga o'tilaveradi.